Qarang, zavod tomonidan start stop, ya'ni o'chirib yoqish tugmasi zavod tomonidan qo'yilgan. Biza aka rasmiy diler, biza katta kompaniya. Именно servis xizmatiga biza Toshkentga kelishimiz kerakmi yoki o'zimizdan borib viloyatga? Yurishi boshqa deysiz, tog'li joylarga dedingiz, cho'l zonaga, qumlik joylarga dedingiz. Qanaqadir bir knopkalar bo'lishi kerakmi yoki o'zingiz samosa bo'yib o'tadimi? To'lov chekini keltirib, mashinani 10 minutda olib chiqib ketasiz aka. Alo. Men keluvdimman Jurobek aka. Ha, o'zgarish mo'sidan o'tib, qumaraqqa yetmasdan. Mana China Motors yozilgan-ku, spes texnikalar turibdi, benzovoz, FAV furgonlar ishtirokalar turibdi-ku. Shu yerdaman. Bo'ldi, ko'rdim aka, mana kelavering. Assalomu alaykum, Farhod aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat aka. Aka, China Motors kompaniyasidan sizga qanaqa texnika kerak? China Motors kanalini ko'p kuzataman. Xo'p. Menga o'zi shunaqa texnika kerakki, endi oilam bilan ko'p chiqamiz-da, viloyatlarga, nostandart yo'llarga ko'p-ko'p boramiz, masalan, Xorazm, Buxoro yo'llarga cho'llarga ko'p chiqib ketamiz-da. Shuna endi mashina bo'lsin-ki, endi biz endi oilaviy chiqamiz. Ham komfort bo'lsin, ham yuk ko'tarishga bir o'zimizga joy qolmaydi, bagaj yo'q qanaqadir mashinani ularga bir yuk ko'tarishga. Sizga ikkitasi birda ham komfort bo'lsin, oilaviy yurishga. Ham gruzopodyomlik bo'lsin. To'g'ri, endi o'zimiz ham ishimiz o'zini cho'llarga, shu cho'llarga moslashgan bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Bor bitta shunaqa varianti. Как раз shuni hozir video obzorni qilib o'tmoqchi edik. Vaqtida keldingiz Farhod aka. Hozir mijozlarimiz uchun, kuzatuvchilarimiz uchun video obzorni qilib chiqamiz-da. Hozir shu xonada ham, shu xonada sizga ham tushuntirib o'tamiz. Biz vaqtida kelibmiz-da. Bu mashinamiz Jack brendi ostidagi pikap avtomobillarimiz. Bu juda chiroyli komfort ekan-da. Bu tashqi ko'rinishdan ko'rib turganingizdek, Jack brendi ostidagi pikap avtomobilimiz shu kun yetib keldi. Hozir buni qisqacha obzorini ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, tashqi qismi juda ham chiroyli ishlangan, oblisovkalariga boshqacha did bilan ishlangan. Chiroyli ekan. O'zining Zavodskoy faralari, hattoki ichki qismiga ham o'zini brendi yozilgan. O'zining tumankalari mavjud. Xo'p. Motor qismiga keladigan bo'lsak, motori 2 lik turbo hisoblanadi. Yoqilg'i turi benzinda. Yoqilg'i sarfi esa 10 litr 12 litr atrofida sarf qiladi. Jurobek aka, bularni pulti ham o'ziga bir yarasha bir qanaqadir dizayni bor ekanda, buni qarang. Oddiy pulga o'xshamaydi. Pulti ko'rib turganingizdek, xo'p, zavod tomonidan ikkita pult beriladi. Juda ham chiroyli boshqacha qilib ishlangan, boshqa mashinalarni pultidan juda katta farq qiladi. Xo'p, boshqa qismlarni ham ko'rib chiqamiz. Balon razmerlari ko'rib turganingizdek, 265 ga 60. Va radiusi 18 talik. Xo'p, bu degani ko'zi qanaqadir qumli joylarda bir botish ehtimol juda kam ekanda. Shunday qumli zona deysizmi, tog'li zona bo'ladimi yoki qishning qorli kunlarida bo'ladimi? Buni 4 tala baloni ham birga harakatlana oladi. Ya'ni buni 4 ga 4 deydi. Tog'li zonami, qumli zonami bemalol 4 ta balonni ham qo'shib, muammosiz harakatlana olasiz. Men sizga Farhod aka o'zi birma-bir tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Xudo xolasa bu mashina sizga yoqib qoladi. Yana nima savollaringiz bo'lsa beraverasiz. Ko'rib turganingizdek, tashqi dizayni juda ham chiroyli ishlangan, alohida e'tibor berilgan har bir detaliga. Xo'p, ruchka qismimiz nikelda ishlangan. Ko'rib turganingizdek, besključavoy dostup knopkasi o'rnatilgan. Juda zo'r ekan bu. Xuddi shunday va zavod tomonidan o'zining paroklari qo'yilgan. Jurobek aka, bu amortizatormi, resormi bu? Bu Farhod aka resorda ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, resorlari juda ham baquvvat. Buning yuk ko'tarish massasi 1 tonna etib belgilangan, lekin bemalol 1,5 tonna, 2 tonnagacha yukingizni ko'rdim demaydi buni. Yaxshi mashina ekan. Buning razmerlariga keladigan bo'lsak, ichki razmerlari 1,60 ga 1,60. 1,60 ga 1,60 deysizmi? 1,60 ga 1,60. Balandligi esa 50 cm. Jurobek aka, bitta savol tug'iladi-da sizga. Xo'p. Endi palatka ham olib yuraymiz-da biz endi oilaviy o'zimiz bilan. Qanaqadir 1,60 bo'lsa, bizniki 2 metrgacha borib qoladi-da. Palatka stoykasining uzunligi. Endi nima qilsa bo'ladi buni keyin? Bu narsa muammosiz Farhod aka. Bu uchun faqatgina bitta ruchkani bosib qo'ysangiz bo'ldi.
Ko'rib turganingizdek, bortini ochib qo'yasiz, buning uzunligi 210 bo'ladi. 210. 210 uzunligi. Bu deganiki, yana qanaqadir 60. Zo'r ekan lekin. Bitta bortini ochib qo'yamiz, bu g'ideta bir shunchagacha keladi, 2 metr bo'lsa, bemalol yo'lda ham xavfsiz. Xuddi shunday. Gayga ham tushmaymiz. Yaxshi mashina ekan. Xuddi shunday. Keraksiz payti yana yopib qo'yasiz bo'ldi. Ruchka emas, qanaqadir yaxshi variantga ishlangan ekan. Yana bitta qulaylik tomoni ko'rib turganingizdek, zadni kamerasi bor. Parkovka qilishga ichki qismiga buni monitori qo'yilgan. Bu tomoni shoferlarimiz uchun yana bitta yangilik va yana bitta qulaylik. 2 nima bu? Tushunmadim bu joyiga. 2 bu yozuv motor 2 lik turbo. Turbo motorni bildiradi, ha? Motori 2 lik turbo tizimda ishlaydi. Yaxshi motor ekan lekin. Bir ichki salonni ham bir ko'rsatasizmi? Bir tashqi dizaynidan bir juda chiroyli bir oddiy qilib aytganda bir tog'li joylarda ketadiganda bir sayohatga qanaqadir sayohatlik emas, bir ishxonalarga, cho'llarga ishlashga juda yaxshi mashina ekan lekin. Xuddi shunday Farhod aka. Xo'p desangiz, ichki qismini ham ko'rib o'tamiz. Xo'p. Oho. Qani yo bismillah. Bismillah. Jirib aka. Labbay Farhod aka. Siz bu olib kelgan mashinangiz tashqarisi bir dunyo, bu ichkarisi bir boshqa dunyo-ku. Nimasini aytasiz Farhod aka? Tushuntirib o'ting, qani buni bir boshim og'riq qoldi men bularga. Xo'p, salon qismini bir boshdan boshlaydigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, eshik obshivkalariga elektron knopkalar o'rnatilgan. Juda ham did bilan ishlangan. Rul tizimimiz gidravlika, multirul. Xo'p, bu yoqda magnitofonni baland past qilish yoki telefon tizimini boshqarish mumkin. Yokimda bu tomoniga cruise control'ni ishlatishingiz mumkin. O'zining monitoriga ega zavod tomonidan qo'yilgan. Bu ham kamerani ko'rsatadi. Orqani. Orqa qism kamerani ko'rsatadi. Ham magnitofon qilib ishlatsa bo'ladi. Xo'p. Torpedani o'zi bir qanaqadir yumshoqmi deymi? Torpedani ko'rib turibsiz, qanaqa did bilan ishlangan. Yuzak qismi mana yumshoqgina. Kojadan ishlangan ekanmi? Koja bilan qoplangan. Buni yana bitta qulaylik tomoni. Qarang, zavod tomonidan start stop, ya'ni o'chirib yoqish tugmasi zavod tomonidan qo'yilgan. Bir yoqishning imkoni bormi shuni hozir? Albatta bor. Displeyni tizimni, ya'ni mufta tizimini bosamizda knopkani bitta bosib qo'yib yuboramiz. Juda yaxshi mashina ekan. Mana mashinamiz yondi. Shu bahona spidometrni ham ko'rishimiz mumkin. Maksimal tezligi 200 km/soatgacha. Bu Jerveka bitta savol tug'ildi-da. Xo'p. Bu qanaqadir bir tekis yo'llarga yurishi boshqa deysiz, tog'li joylarga dedingiz, cho'l zonaga, qumli joylarga dedingiz. Qanaqadir bir knopkalar bo'lishi kerakmi yoki o'zida samosob o'tadimi? Bu juda ham o'rinli savol bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, pastda o'zini knopkalari joylashgan. Ha, shulardan boshqaramiz, ha? Shu yoqdan boshqarasiz. Xo'p, mana bu 2 ash yozilganimiz. Qachon tekis yo'lda, yaxshi yo'lda yursangiz agar 2 ash bilan yurasiz, bu ekonom varianti. Shaharning ichida. Shaharning ichida tekis yo'llarda, yaxshi yo'llarda 2 ash bilan bemalol harakatlansangiz bo'ladi. Faqatgina 2 ta balloni harakatlanadi. Bu degani anchagina mashinangiz yonilg'ini ekonom qiladi. 4 ash. 4 ash bu qumli joylarga, cho'llarga yokimda qish fasliga, qorli paytlarda 4 ashni qo'yib ishlatasiz. Bu esa 4 ta balon ham harakatlanadi. Mana bu yoqda 4 el ham bor. Bu qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, orqa qismida yana dopalnitelni tyagachmi yoki pritsepmi shunaqa narsa taqsangiz agar, qo'shimcha. Qo'shimcha orqa tomonda yana qo'shimcha pritsepmi biror nima taqsangiz agar, 4 elni yoqasiz, mashina yana ham baquvvatroq, yaxshiroq harakatlanadi. O'sha paytda 4 elni yoqib qo'yasiz. Tushundim sizga Jirbek aka. Konditsioner bor. Konditsioner bor, ABS bor. O'sha inomarka mashinalarda qanaqa qulayliklar bo'lsa, hammasi mavjud. Korobka qismimiz 6 pog'onalik. 6 pog'onalik. Xo'p, bu yoqda 100 ming moslamasi uchun va zaryadlash tizimi mavjud. Hamma qulayliklar bor ekan. Shoferga qanaqadir qulaylik bo'lsa, hammasi bor ekan. 2 ta podstakanchik uchun joy va o'zining bar qismi. Mana ko'rishingiz mumkin.
Juda bu mashinalarni yo'llarda ko'p ko'ramiz-da. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu mashina o'zini oqlab bo'lganmi aka? Farhod aka, bu pikap mashinamizdan birinchi marta sotishimiz emas. Bundan oldin ham juda katta partiya keltirib sotganmiz. Hozirgacha bironta mijozlarimiz norozi bo'lib yoki jalba qilib kelishgani yo'q. Nimagaki bu mashina ham cho'l zona, tog'li zonaga yaraydi, ham shaharning ichida. Shaharning ichida ham ko'rib turganingizdek, hamma komforti mavjud. Komforti bor ekan. O'rindiqlar soni 5 ta, 5 kishi bemalol kollektiv bo'libmi, oilaviy bo'libmi, shahar ichida yursangiz ham bo'ladi. Yokimda tog'li zona bo'ladimi, cho'l zonasi bo'ladimi, qorli hududlar bo'ladimi? Bemalol mashina yura oladi. Bu mashinamiz uje ispitaniyadan o'tib bo'lgan. Yillar davomida sotib kelyapmiz. Katta-katta kompaniyalar, korxonalar, o'sha cho'l zavod, cho'l zonasidagi zavodlar hammasi bizdan xarid qilishgan. Hozirgacha birontasi norozi bo'lishgani yo'q. Aksincha hammasi hozircha bu mashinadan minnatdor. O'sha uchun yana bir partiya bundan kirgizishga qaror qildik. Jurabek aka, mashina menga yoqdi. Buni qog'oz qalamda qanday qilsa bo'ladi? Siz menga shartnoma berasizmi? Mashina menga yoqdi. Bu narsa muammosiz, Farhod aka. Agar mashina yoqqan bo'lsa, hozir ofisga kiramizda 10 minut vaqtingizni olamiz, 10 minutda rasmiylashtirib beramiz mashinani. Narxi qanaqa buni? Narxini shuncha texnikani tushuntirib berdingiz, sizga rahmat. Arzimaydi, Farhod aka, ishimiz shu. Bir kelishib, kelishtirib beradigan albatta, albatta, biz shu paytgacha bironta mijozimizni xafa qilganimiz yo'q. 300.500 deyapmiz. Bu narxini? Narxini 300.500 deyapmiz, lekin chegirmasi bor. Chegirma qilib beramiz, chiroyli qilib va buni 1 yillik garantiyasini ham sizga yozib beramiz. Ha, bunga alohida 1 yil garantiya bormi? Mashinaga 1 yillik garantiya bor. Yil davomida agar biron sizga servis xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, sizga yil davomida servis xizmati tekin bo'ladi. Jurbek aka, endi bitta gap. Bizlar viloyatdan. Xo'p. Imina servis xizmatiga bizlar Toshkent kelishimiz kerakmi yoki o'zimizdan borib viloyatga? Yo'q, imina Toshkent kelishingiz shart emas. Siz qaysi viloyatda bo'lsangiz, o'sha mashinaga sizga texnik xizmat kerak bo'ladigan paytda biz sizga eng yaqin lokatsiyani tashab beramiz. Ha, o'zimiz viloyatga. Xohlang o'zingizni viloyatingizda, xohlang o'zingizga yaqin servisga. Bizni hamma viloyatda servis xizmatimiz mavjud. Tushundim sizni. Unda qog'oz qalamni qilaylik. Xo'p, desangiz mashinani o'chirib qo'yamiz-da. Bo'ldi. Borib, dokument ishlarini qilamiz. Farhod aka, qilaman. Mashinani ko'rib chiqdingiz. Agar ma'qul bo'lsa, mana bu shartnomamiz tayyor. Ko'rib chiqingda imzo chekishingiz mumkin. Xo'p. Shartnomada 1 yil kafolatlaysiz ham yozib qo'yar ekansiz. Xuddi shunday Farhod aka, ko'rib chiqishingiz mumkin. 1 yillik kafolatimiz mavjud. Yil davomida sizga qanaqadir servis xizmat kerak bo'ladimi yoki mashinada muammo paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, yil davomida sizga bepul xizmat ko'rsatamiz. Siz menga 300.500 dedingiz, beri narxida qanaqadir o'zgarish bormi? Xuddi shunday aka, 300.500 ga sizga narx berildi, lekin kompaniyamiz tomonidan 300 dollarlik sizga bonus sifatida chegirma qilib berdik. Yaxshi. Kamiga yetmaganiga 1 yillik kafolati bilan. Kafolati ham bor. Xursand bo'ldim lekin. Ko'rib turganingizdek aka, chegirmani chiroyli qilib berdik. Yana kelib turasiz, xudo xolasa qarindoshlarga, tanishlarga kerak bo'ladimi? Pastayani mijozimiz bo'lib qolasiz. Pulni to'lashga shoshilmay turing. Nima tinchlikmi? Naqd pulingiz bo'lsa bankda hisob raqamimiz hammasi shartnomada ko'rsatilgan. Borib bankga hisob raqamimizga pulni to'laysizda, to'lov chekini keltirib, mashinani 10 minutda olib chiqib ketasiz aka. U qanaqadir avtosalonda o'zi pulni oladi, sirasi shu joyda. Bizlar aka rasmiy diler, bizlar katta kompaniya, bizlar bank orqali ishlaymiz, bizlarning hisob raqamimiz bor. U yoqda ham kutib o'tirmaysiz, borib 5 minutda to'lovni qilib kelasizda, mashinangizni olib chiqib ketaverasiz. Yaxshi. Shu shartnomada hammasi bor-a? Hamma narsa ko'rsatilgan, hamma narsa. Farhod aka, dokument ishlarimizni ham tugatib oldik, xudo xolasa. Mashinalar muborak bo'lsin. Rahmat aka. Mana bu zavod tomonidan berilgan 2 ta pul sizga. Tabriklaymiz. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga mening. Rahmat aka. Xo'p, ana shu mashina haqida va China Motors kompaniyamiz haqida 2 og'iz gapingiz bo'lsa, aytib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Endi bu texnika haqida yo sizlarni China Motors kompaniyasi haqida bir 2 soat gapirsam ham vaqt yetmay qoladi. Shu uchun bir lo'ndaroq qilib gapiramiz. Xo'p. Mashina juda zo'r ekan. Endi tariflab berganingiz haqida, agar ishlasa zo'r ekan bu mashina.
Aziz China Motors kuzatuvchilari, obunachilarimiz, bizni kuzatib turgan shofyor akalarimiz, pastda nomer qoldiramiz, shartnoma olishga ulgurib qolinglar.